12 yoshimdan gilam to'qishni boshlaganman mustaqil ravishda. Shu bolaligimizdan shu xonadonimizda gilam to'qilgan. Oilada 7 qiz, 3 o'g'il ota-onamiz shu qizda bo'sh yurmasin. Va qolaversa bu bizani an'anaviy udumimiz bo'lgan, shu momolarimizdan qolgan, avloddan avlodga o'tib kelingan hunar bo'lganligi uchun har doim oilamizda shu gilam to'qilib borilgan. Shu gilam do'stligini turli xil naqshlarini o'rganib, to'qib, o'zimizni iplarini tabiiy bo'yoqlardan olishlarni shu bolaligimizdan o'rganib, hozirgi kunda gilam do'stlik yo'qolib ketayotgan shu xiva gilam do'stligini qaytadan tikladim. Va 2013 yili mustaqil ravishda shu Milliy galereyalar uyida o'zimni ilk ko'rgazmamni o'tkazganman. İlk qilgan ishim, hozirgacha buni saqlab qo'yaman va shunaqa to'qilganki, 3 naqsh to'qilgan. Birinchisi sag'al o'xshamagan, ikkinchisi o'xshagan, uchinchisi juda ham chiroyli chiqqan. Uni onamlar, "Yo'q, buzma, o'sha holicha saqlansin, bu esdalik bo'lib qoladi" deb. O'sha holicha naqshlari sal adashgan bo'lsa ham, o'sha gilamni bitirganman va hozirgi kunda namuna sifatida o'quvchilarimga ko'rsataman va ular ham o'sha qiyinchiliklar bo'lishini, o'sha hamma ham adashishini bilib, o'sha o'zlari ham o'sha gilamni to'qib kelyapti. Shunaqa payt kelganki, o'sha bir xil gilamlarni boshlasam, 3 oyda tugatilsa, u 6 oy, 7 oy, 8 oyga ham cho'zilib ketadi va albatta katta opalarim yoki onamlar sal urushib, qachongacha cho'zilsa, buni iplar uzilib ketadi, ko'rib tursin. Buni tugatib, o'sha dakkalar eshitganman va keyin gilamchilik bizda bilasiz Xivaxonligida o'sha xonni xos soqchilari o'sha turkman qabilalari erkaklaridan tanlab olingan va ularni ayollari shu gilamdo'zlik bilan shug'ullanishgan. Hamma ham to'qa olmaydi. Shu bu avloddan avlodga o'tib, o'sha misol uchun boshqa kasb mana kosiblar bori yoki mana boshqa anaqa kelib o'rganmoqchi bo'ladi, o'rganadi ham. U tashab ketadi. Bu qonida bo'lishi kerak-da bu kasb. O'shanga o'sha ayollari gramdozlik bilan shug'ullangan, erkaklari xon saroyda o'sha soqchilik qilishgan. Men hozir 5-chi avlodman. Endi mana qizim o'zi to'qib kelyapti, 6-chi avlod bo'lib. Chunki men orada to'qimay qo'ydim-da mana 2012 yildan boshlab yana to'qishni boshlab ketdim. Ungacha uyimizda stanok ham qolmagan edi. Onamda o'sha paytda mahallada, qo'shni mahallada 40 ta, 50 ta, 80 ta xotin-qizlarga o'rgatgan-da o'zi. Keyin stanoklar bo'lgan, uyimizda bo'lgan. Keyin orada o'sha televizorda hunarmandlikka e'tibor berilyapti, yo'q. Men boshqatdan yana onamdan chaqirib shogirdlikka tushdim. Senga nima kerak bu kasb? Bu hunar deb, qiyin deb aytdilar. Qo'lda to'qilgan gilamlar deyarli yo'qolib ketgan.
hamma o'sha maxsusga o'tib ketgan. Ularga hamma narsa tayyor keladi. Pakovkada keladi, naqshini ochishadi, naqsh bilan ikkita odam shug'ullansa, qizlar o'tiradi, faqat nazorat qilib turadi. O'zi avtomatikki to'qib ketilmagan. Unaq boshini qotirib rang ustida ishlash, naqsh ustida ishlash, bunaqa narsalar yo'q. O'shanga ham o'sha xivani aylanib, ulardan so'rab, nimaga to'qimay qo'ydinglar? Nima kerak o'zi, qanaqa qiyinchiliklar bo'ladi, qanaqa sotilasizlar? Siz sotilishga-ku sotilib ketilar ekan, lekin o'tirib to'qish balki dangasalik, dangasa bo'lib qolganmi hozirda? Deyarli yo'q desa ham bo'ladi. Bitta o'sha Xiva gilam do'stlik maktabi bor. Qolganlari o'sha ipak gilamda. Farg'ona, Buxorolarda jun gilam emas, hozirda o'sha ipak gilam to'qilyapti. U ham o'sha maxsus buyurtma asosida. Endi Jizzaxlarda bor taqir gilam deydi, u palosifat. U ham jundan, maxsus jundan, lekin unga ishlov berilish kerak. Gilamni chiqarmoqchi bo'lsa 6 ta odam ishlaganda oldi. Naqshini alohida, ipla usta alohida gilam o'sha to'qishdan oldim. Birinchi o'sha tasavvuringizda qanaqa gilam to'qishingizni tasavvuringizga tushirasiz va uni qog'ozga tushirasiz. O'sha har bitta nuqta, har bitta mana bu naqshlar bu nuqta hisoblanadi. Tasavvuringizda unga rang berasiz, qanaqa ipladan foydalanish kerak. Asosan Xiva gilamchiligida 7 tipdan foydalanish shart. 8 ta, 9 ta ulamaylik qo'shimcha. 7 tadan kam bo'lsa u gilamchilik emas. Qizil, to'q qizil, sariq, oq, buli ko'k. Hammasi o'ziga yarasha ramz ma'nosiga ega bo'lgan. Qizil bu o'sha inson tanasida oqib turgan jo'shqin qon ramzini bildirsa, oq rang tinchlik ramzi. Ko'k rang ham xuddi shunaqa tinchlik, musaffo rang. Sariq bu mehmondo'stlik, qariyalarni hurmat izzat qilish ramzi va albatta sariq bilan menda to'q qizil bardovi rang. Bu ikkalov yonma-yon qanaqadir qari o'sha momo bilan boboni tushunar ekan-da endi. Har doim gilam ilinib turilgan o'shanda bardovi, sariq, qizil, oq, yashil ham bor endi. Men oldin uncha e'tibor bermasdim, so'raganimda yosh katta bubi, momo, o'sha bobolarimizni timsoli bu. Bu ikkalovi yonma-yon bo'lish shart. Endi o'rgatilgan qora bu bilas ulug'vorlik ramzi. Asosan jun bilan paxta aralashgan ip ishlatiladi. Bu ipni ham tabiiy bo'yoqdan olib, ishlatib, u ham qaysidir xonadon o'sha ipchilik bilan shug'ullanadi. Ya'ni biz ham sochi menga mana shu ip kerak, mana shu rangdan kerak. Siz nechiga necha razmer to'qimoqchisan? Savol beriladi. Sochi 2 ga 3, 3 ga 4 yoki 1 ga 1.5. O'sha buyurtma beratganda aytiladi. Demak, senga 8 kilo yoki o'sha 9 kilo har xil ular o'zligi biladi. O'sha bittada o'sha ip bo'yaladi, bittada quritiladi. Agar mabodo ipimiz yetmay qolib, yana buyurtma bersak, u rang o'xshamaydi. Lekin o'sha narsa, o'sha masala. Qirqqa 40 razmerda to'qiladigan gilamimiz bu. 1.5 kilodan ip ketgan bunga endi nima deydi? Shogirdlar asosan buni to'qiydi. Endi kesilishida ham bog'liqda ipni qayerga miqdorda ketishi, qanaqa kesishingizga ham bog'liq. Muddati
15 kunga tayyor bo'ladi. Yangi o'rganib kelayotgan shogirdlar uchun. Ha, biza yetik mutaxassislar 3 kunda to'qiladi. Bu naqshimizda mana Xiva dilamni naqshini motiv qilib olganmiz. Bu yerda mana kalta minor naqshini tushirganmiz. Bu yerda mana Qo'chqor shoh naqshlari ishlatilgan shu gilamga. Naqsh turlariga kelsa juda ham ko'p, o'sha echki shoh yoki takagul. Bu endi o'sha eskidan olib kelingan. O'cha yalmadi. Endi bu shevada-da endi. Shevadagi kapalak gullarimiz bor. Keyin osmon ramzlari, yulduzlarimiz bor. Endi naqsh turlari juda ham ko'p. Yo'qolib ketayotgan naqsh turlaridan Qo'chqor shoh, takagul, gulnor naqshlarini biz shu gilamlarimizga tushirib kelamiz hozirgi kunda. Hozirgi kunda islimiy naqshlar ishlatamiz. Bu endi zamonaviylik bilan uyg'unlashtirilgan holda ham bitta bo'lsa ham o'sha oldingi naqshdan qo'shamiz va islimiy naqshlarni, deylik, anor gullari bor. Anor o'zini ramzi tushirib yoki gullaridan foydalanib shu to'qib kelinadi. 8 ta shogirdim bor. 3 tasi tayyor. Qolganlari mana sekin-sekin bosqich-bosqich o'rganib va 3 tasi o'zi alohida to'qiy oladi. Bo'sh o'tirgan ayollarimiz, kelinchaklarimiz, yosh katta onaxonlarimiz ham bemalol o'sha 10-15 minut o'tirib to'qisa bo'ladi. Unaqa qiyin hunar emas. Masalan shunday. Yana oilaga daromad bo'ladi, qo'shimcha daromad. Endi shart emas u ani qimmat ipak gilamlaridan to'qish yoki o'sha maxsus jun iplardan to'qishmi. Hozir mana mahalliy iplarimiz, mana akril iplar bozorlarimizda sotiladi. Bemalol olib, ular shug'ullansa bo'ladi, ya'ni kelinlarimiz qanaqa, mana 2 yosh, 3 yosh farzandlari mana uxlayotganda azgina to'qsa ham o'zi tinchlanib oladi, ham oilaga qo'shimcha daromad. Sabr toqatni o'rgatsa, yana diqqatni markazini bitta joyga jamlash yoki bu to'qilayotgan har bitta naqsh miyamizda sanab boriladi, mulohazali qilib qo'yadi odamni. Bo'ladi-ku ortiqcha baqir-chaqir, bir xil gap be sabr bo'lib ketadi-ku. Bunda unaqa emas, o'zi odam sekin tushirib qo'yadi. O'zbekistonda o'tkazilayotgan festivallardan deyarli barchasida ishtirok etib kelamiz. O'zim, shogirdlarim bilan va yaqin 2018-yilda biz Belarus davlatining Minsk shahriga o'z shogirdlarim va o'zim Yevrokubok festivalida qatnashib keldik. Endi taassurotlar juda ham katta. Bilasiz, Belarus yana O'zbekistondan tashqari 12 ta davlat o'tdi ishtirok etishdi. To'qish bo'yicha mana gobelen ulada yoki qo'lda mana dasturxon, sochiqlar ulada juda ham rivojlangan to'qish turlari va endi biz sal cho'chibroq turdik, qanaqa qabul qilishar ekan, bu anaqalarimizni deb yo'q, kelib rosa ham tasvirlanib har bitta o'sha ishtirokchi yoki o'sha kelgan mehmonlar o'sha o'zini mezbonlari gilamizdan ushlab ko'rib, bu nima, bu shu qo'lda to'qilganmi, ishonishmi, ushlab ko'rib muhokama bo'lganda ham bizani davlatda shunaqa mutaxassisda bo'lganda men endi aytdilar-da, boshimda ko'tarib yurardim, men buni yerga to'qimayman, endi esdalik sovg'a qoldirdik, yerga qo'ymayman buni, men buni boshimga qo'yaman, boshimga qo'yib yotaman. Shunaqa endi taassurotlar, fikrlar shunaqa bildirildiki, bundan juda ham xursand bo'ldik. O'zbekiston davlatining bayrog'i o'sha ko'tarildi.
laureat bo'ldik, birinchi o'rinlarni oldi shogirdlarim. Hozirgi kunda o'sha gilamchilikni rivojlantirish maqsadida maxsus o'sha maktab yaratish niyatim bor. Tumanimizda o'sha xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash maqsadida shu rejalashtirib kelganman. Hozir unutilib ketilayotgan naqshlar ustida ishlab, shu kelajak avlodga qoldirish maqsadida shu ishlar ustida ish olib boraman hozir.